qizim assalomu alaykum adajon Va alaykum assalom kel qizalogim senga savollarim bor tayyorman adajon Barakalloh. diqqat qil robbing kim robbim alloh dining qaysi dinim islom payg'ambaring kim payg'ambarim muhammad sallallohu alayhi va sallam. kitobing qaysi kitobim qur'oni karim tilaging nima tilagim iymon qiblang qaysi iblam kabatulloh millating qaysi ibrohim halilulloh millatidanman kimning mazhabidansan imom azam abu hanifa mazhabi do'stlaring kim do'stlarim chohor yorlar ular kimlar abu bakr siddiq hazrati umar hazrati usmon hazrati alidir qachondan beri musulmonsan al misoqdan beri al misoq nima alloh taolo ruhimizni yaratib ulardan va'da olgan kun e'tiqoding qaysi ahli sunna val jamoa e'tiqodi kimni yaxshi ko'rasan alloh taoloni undan keyinchi payg'ambarimiz muhammad alayhissalomni undan keyinchi ota onamni undan keyinchi barcha mo'minlarni seni kim yaratgan alloh taolo nima uchun yaratgan o'ziga ibodat qilish uchun ibodat degani nima ibodat allohning aytganlarini qilish iymon kalimasini aytchi la ilaha illalloh muhammadu rasululloh ma'nosi nima allohdan o'zga iloh yo'q muhammad alayhissalom uning elchisidir barakalloh do'stim men ushbu savol javobni sizlarga ham ilindim yod olish esingizdan chiqmasin sizlar ham musulmon do'stu birodarlaringiz oilangiz farzandlaringiz bilan বুন বাহাং